O'zbekiston Respublikasi prezidenti Mirziyoyev Shavkat Miromonovichga yo'llash niyatida mana yozish niyat qildik. Men aytadigan gapim, fermerlar nimalarga, ariqlarga xo'jayinchilik qilib olgan sarujinlar, butonlar qo'yib oladida, kalitlari o'zlarida, suv bermaydi oddiy xalqqa. Nimaga paxtaga, nimaga fermerni dehqonchiligiga, oddiy xalqda eshitma yo'q, ariq qurib qolgan. Qanday qilib dehqonchilik qilsa bo'ladi? Qanday qilib dalshi O'zbekistonda yashab ketsa bo'ladi masalan? Gaz yo'q, umuman svet yo'q. O'shalarga bilim berib, ilm berib, yonlarida bo'lib farzandlarini yurishdi o'rniga mana yerda xorzor bo'lib yuribdi insonlar. Nima qilsin? O'zbekistonda ish yo'q. Top katta odamlar ko'rsangiz rahmingiz keladi. Mayli biz endi 18, 20, 23 yoshlar bizga bilinmaydi masalan yursak, ishlasak, charchamaymiz. Hukumat hech qanaqangi yordam bermagan bu mashinani sotib olishga. Hech qanaqangi yordam yo'q, Ligota. Endi o'zimizni shaxsiy mulkimizni nima uchun biz sizlarga pul berishimiz kerak endi? Nima uchun? Yo sizlar yordam qilinglarmi, yo skid qilib berdinglarmi o'sha mashinalarni? O'zbekistonda sotilayotgan mashinalar Rossiyada yarim bahoga sotiladi. Yarim senada sotiladi. Bu qanaqa adolatsizlik? O'zingiz aytayapsiz, inson, fuqarolar har narsaga, har xil qiyinchilikka chidashi mumkin, lekin adolatsizlikka chidamaydi deyapti. Albatta biz adolatsizlikka chidamaymiz. Biz o'zimizni mulkimiz u. Siz qanday qilib turib sizlarga pul to'laymiz? Xohlasak labovoyni olib tashlab haydashimiz mumkin. Xohlasak umuman oynasini olib tashlashimiz mumkin. Xohlasak parda taqishimiz mumkin. Mayli yaxshi texnika xavfsizligi tomonidan mumkin emas ekan oldi oynalarga. U vaditul orqani ko'rmaydi-yu. Demak, pul bersa har xil betonni tiqib tashlashi mumkinmi endi? Agar biz yiliga 10 million yoki 20 million qiladigan bo'lsak, nima endi shpaklovka tortib tashlash kerakmi oynaga? Значит, mumkin ekanda. Pul bersa bo'ldi ekanda, avariya bo'laversin. Xavfsizlik umuman kerak emas. Hamma narsa pulda bo'lyaptimi endi? Siz aytayapsiz, xalqimiz bizdan rozi bo'lishi kerak, xalq bizdan rozi bo'lishi kerak deyapsiz. Masalan, men ham farzandlarim bor, 3 farzandim bor. Bitta o'g'il, 2 qizim bor. Alloh taolo bergan. Men ularga aytsam, o'g'lim, qizim, men sizlarni sevaman, men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman, men sizlarni yaxshi yashashlaringizni xohlayman deb turib, bemalol yuraversam ularni o'qishiga, kiyinishiga, yeyishiga, ichishiga, yaxshi yashashiga sharoit yaratib bermay, ertaga ular katta bo'lgandan keyin aytadi-da, men faqat aytaversam ularga, o'g'lim, sizlarni yaxshi bo'lishingizni xohlayman deb turib hech qanaqa harakat qilmasam, ertaga aytadi-da ular. Dada, qo'ying bu gaplarni. Necha yildan beri o'g'lim seni yaxshi ko'raman, qizim seni yaxshi ko'raman. Sizlarni yaxshi yashashingiz uchun harakat qilyapman, hech qanaqa harakat yo'q-u deydi. Xalqingiz ham sizdan kutyapti shu narsani hozir. Xalqingiz, o'zingizni xalqingiz. Qani xalqni roziligini xohlasangiz, mashinalarni arzon narxda qiling. Mana xalqingiz qiynalib yuribdi mana shu musofir yurtlarda. Azob chekib yuribdi. Farzandlarini, o'zini qora ko'z farzandlarini, qiz farzandlarini tashlab kelib, hattoki nevaralarini tashlab kelib mana shu yerda ishlab yuribdi. Kechani kecha, kunduzni kunduz demay, har xil qiyinchiliklarga bardosh berib. Mana siz gaz bering, mana svet bering siz, postoyanni uzluksiz. Mana ish bering. Mayli ish bermasangiz ham mayli, gaz bilan svetni bering, suvni bering dehqonchiliklarga. Mana o'zimiz qilamiz qolgan ishni bizga. Umuman biz hukumatdan hech nima kutmaymiz keyin. Gazni svetni bering, mayli biz chekkada yurganimizga ham rozimiz. O'zbekiston, agar O'zbekiston rivojlanmayotgan bo'lsa, bizga chiqib turib ayting minbarga. Mana shu xalq aybdorlar. O'zbekistonni rivojlanmayotganiga, yoki Rossiyada bo'lmayotganiga, yoki Qozog'istonda bo'lmayotganiga, yoki bir rivojlangan mamlakatda bo'lmayotganimizga sizlar aybdorlar. Sizlar mana shunaqa ishni qilishlaringiz kerak deng, biz qilaylik shu ishni. Biz mana qilaylik shu ishni, O'zbekiston rivojlansin. Biz chekkada emas, boshqa bir mamlakatlar O'zbekistonga kelib ishlasin bizning qo'limizda. Mana shunday darajaga boraylik. Agar shu yo'li bo'lsa, siz ayting, biz qilaylik shu ishni. Mana men sizga aytayapman. Nima qilishingiz kerakligini. Gazni bering. Chekkaga sotayapsiz shu gazni. Chet elga sotayapsiz shu gazni. O'zimizni xalqqa bering iltimos o'sha gazni. Biz beramiz shuni pulini. Kontrolni kuchli qiling mayli. Gaz hisoblagichlarni qo'yilsin. Agar shu gaz hisoblagich buziladigan bo'lsa, pulon bo'lsa, mayli biz rozimiz. Qamoq jazosi bering. Mayli o'lim jazosi bersangiz ham mayli. Xalq rozi. Ana shu gazni deb
Necha insonlar halok bo'lyapti, necha insonlar uylari yonib ketyapti. Mana shu sizning fuqaroingiz-ku. Sizning fuqaroingizga kelgan falokat, boshiga kelgan balo, boshiga kelgan qiyinchilik sizni qiynamaydimi? Siz aytayapsizmi masalan? Gaz bitta normada berilmaydi. Yo ko'payib ketadi, yo kamayib qoladi. Yo ko'payib ketadi, yo kamayib qoladi. Balki spesialist qilinayotgan bo'lsa kerak shu. Insonlar uzil-kesil gazdan qutulish uchun gazlarni qirib tashlasin, turbalarni sotsin, biz mayli gaz so'rashlardan qutulamiz deb. Mumkin o'zlaringiz planingizni biz bilmaymiz. Bizga qorong'u bu tomoni. Insonlar bir hozir siz prezident bo'lgandan keyin katta-katta umidlar bilan, katta-katta bir orzular bilan Xudo xolasa mana yaxshi bo'lamiz deb 3 yil bo'ldi. Mana hozir adashmasam yaqinda 3 yil bo'ladi siz prezident bo'lganiga. Meni hayotimda hech qanaqa o'zgarish bo'lgani yo'q. Oldin qanaqa qiynalgan bo'lsam, muhojirlikda yurgan bo'lsam, xuddi shunaqa. O'zimizni vatanimizda bizni ayamagandan keyin chekka davlatda ayidimi? Chekka davlatda ayidimi bizni? Ke deydimi? Rahmi keladimi? O'zimizni prezidentimiz, o'zimizni amaldorlarimiz xalqqa quchoq ochib, xalqqa bir shart sharoiti yaratib bermasa, chekkada kelgan kutib oladimi bizni iliq bilan, iliq yuzi bilan? Hozir Rossiyada ishlash ham oson emas. Rossiyada ishlash ham. Faqat 5000 rubl bir oyiga. Registratsiya cho'zdirish kerak. Har 3 oydan. Bu ham 5000 rubl. Bitta kvartirada yashaysiz 10 kishi. Kamida. Har bitta inson o'sha kvartiraga 7000, kamida 5000 rubldan pul beradi. Kimdir ko'pchilik bilan yashash xohlamaydi, 4-5 kishi yashash xohlaydi, 10000 rubldan pul beradi. Yedi ishdingiz bu yerda. Har bitta insonga 10000 rublga yaqin pul ketadi bu yerga bitta inson uchun. 20000 rublga yaqin pul Rossiyada ishlash uchun bir oyga ketadi. Qolganini O'zbekistonga jo'natish kerak. Bu yoqdagi problema o'zi yetyapti bu yoqqa. Oldin 3 oy edi patentda. O'zbekistondan Rossiyaga kelsangiz, 3 oy mobaynida patentga dokumentlaringizni topshirsangiz bo'lardi. Keyin 2 oy qilib qo'yishdi. 2 oy qiluvdi. Unda ham ko'nishmadi. Keyin 1 oy qildi. Unga ham ko'nishmadi. Oxiri hozir mana 20 kun. O'zbekistondan kelasiz, 20 kunning ichida hamma hujjatlaringizni FMSga olib borib topshirishingiz kerak. Topshirish uchun 15000, 20000 rubl ketadi hozir. Meditsinskiy komissiyadan o'tasiz, ham pulingizni oladi, ham qoningizni oladi. Boshingizni olib FMSdan chiqib ketasiz. Hamma joyingiz ilma teshik qilib tashlaydi. Mayoqdan oladi qon, mayoqdan oladi qon. Ish qilib O'zbekistondan kelgan odamda qanaqa qilib 20000, 25000, 30000 rubl pul bo'lishi mumkin? Rossiya ham osonlashib ketayotgan, yildan yilga qiyinlashib ketyapti. O'zbekistonda bir qonun oxirgacha o'ylab chiqalmaydi. O'zbeklarda bir maqol bor u. 40 yilini o'ylamagan erkak erkak emas, 40 kunini o'ylamagan ayol ayol emas deydi. Mana o'zi oddiy o'zim nimamdan hayotimdan misol oladigan bo'lsam, O'zbekistonga borasiz, prav almashingiz kerak. O'zbekistonga borasiz, pasport almashingiz kerak. O'sha pasportni stolda oldida umringiz o'tib ketadi. O'zi borasiz, dam olishga borasiz O'zbekistonga bir ozgina bir mana shu qiyinchiliklardan ota-onamizni oldida bo'laylik, farzandimizni oldida bo'laylik. Nitr borasiz, u ham milisaxonada, sudni oldida, prokuraturani oldida bo'lmasa, pasportni stolda oldida umringiz o'tib ketadi. 2014 yil borib turib 7 oy yurdim men pasport olaman deb. Biometrik pasport degan chiqdi, Rossiyaga chiqarmas ekan dedi. 7 oy ichida oldim o'sha pasportni. 7 oy ichida olgan paytimizda biometrik pasportni o'sha paytda aytuvdi. Bu pasportdan keyin ham yana pasport chiqarkan. Hali uni ham olmasak bu pasport bilan chiqarmas ekan deganda men hayron qolganman. Nimaga o'shani sirasi hozir bersa bo'ladi-yu deganman. Hozir bersa bo'ladi-yu xalqni qiynamasdan. Unga ham pul to'la vaqt ketdi. Mayli pul o'lib ketsin. Pul topiladigan narsa. Mayli mana shunda berib bitadigan bo'lsa. Bankka borib to'lab turib ertasiga oladigan bo'lsa. Yo'q, oylab kutish kerak. Oylab kutish kerak. Mayda ishdan qolish kerak. O'zbekistonda yurish kerak sargardon. Sargardon bo'lib. Prava, haydovchilik pravasi. Oldin 5 so'rov dedi. Ya'ni muddati yo'q bo'lib berildi. Rossiyada o'sha haydovchilik guvohnomasi bilan haydatishni
juda ham to'xtatdi, taqiqladi. U yerga borsa ishtirof qildi, mayerga borsa ishtirof qildi, ravon lishon qildi, transport vositasini olib qo'yishdi. Shunaqa qiyin bir masalalar bo'lgandan keyin O'zbekistonga majbur ketib ravonni so'roq qo'ydirib keldim. Ravonni so'roq qo'ydirdim. Shu paytda aytishdiki, bu ravon ham o'tmas ekan dedi. Nimaga desam, yaqinda yana bitta ravon chiqargan dedi. Men aytdim, shu ravonni hozir bersa bo'lmasmikan dedim. Yo'q, bersa bo'lmaydi ekan hozir. Bunga ham pul to'lashimiz kerak. Yurishimiz kerak, keyin boyagi hozirga chiqayotgan yangi obrazizga ham pul to'lashimiz kerak, yurishimiz kerak, sarson sargardon bo'lib. Endi hozir Rossiyada, O'zbekistonda pravalar o'tmaydi. O'zbekistonda haydovchilik guvohnomasi bilan kommersiyaviy mashinalar haydash mumkin emas, taksida ishlash mumkin emas, avtobusda ishlash mumkin emas. Hatto yangi obrazizga ham ishlash mumkin emas deb tashlashdi. Endi biz Rossiyaning pravasini olishimiz kerak haydovchi bo'lish uchun. Nima qilishni bilmaydik, O'zbekistonga borasiz, hujjat, Rossiyaga kelasiz, hujjat. Umuman hamma tomondan siqib tashlashdi. Odamlar o'zi qayerga borishini bilmay qoldi. Odamlar garang ahvolda bo'lib qoldi hozir. Umuman hayotda umidi uzgan bir holatda bo'lib qoldi hozir. Mashinani afarmlyat qilaman desangiz, mashina afarmlyat qilasiz. Как будто o'sha mashinani sotib olingandek pul davlatga pul to'lanadi. Men hayron qolaman. Hech bir davlatda unaqa yo'q. Rossiyadan ham borasiz 100 rubl 200 rubl to'laysiz, mashina afarmlanib bo'ladi. Qozog'istonda ham, Qirg'izistonda ham, Turkmanistonda ham ishlayapman, hamma narsa ko'rib yuribman. Rossiyadan oddiy mashinani 10 ming dollarlik mashinani olib ketsangiz, O'zbekistonga borish uchun 15 ming dollar bo'ladi. O'sha 5 ming dollar davlatga ketadi. Rostam o'shga ketadi, nomer organizda ketadi. Boyagi qanaqadir bir fondlarga ketadi, narojniy fond deydimi, u mashinani olib siz roliga o'tiraman deganingizda pulingizni ham oladi, qoningizni ham ichadi. Mashina olganingizga pushaymonlar bo'lasiz keyin. Keyin u qoraytirding, oqartirding, ko'k qilding, oq qilding, u yog'i yana bitta azob. Sizni o'sha 5000 dollar topaman deb, masalan 10000 dollarlik mashinani olsa, o'sha 5000 dollar hukumatga beradigan pulini topaman deb Ayarda xalqingiz yurtdi-yu, sizning farzandlaringiz shu, siz fuqaram deyapsiz, o'shalar rozi bo'lsin deyapsiz siz bizdan. Biz qanday sizdan rozi bo'lamiz? O'sha 5000 dollarni mashinani olganimizdagi davlat uchun olib beryapmiz. Mashinalarni arzon qilib qo'ying, minsin vaqtida o'zingizni xalqingiz. Minsin o'sha mashinalarni mazza qilib, ota-onalarini mindirsin, farzandlarini mindirsin, ahli ayolini mindirib, bir mazza qilib, sizning davringizda yurmaydimi? Mana shu sizning qo'lingizdan bitta qo'l qo'yishingiz bilan xalqni yashashini, yashash tarzini, rivojlanishini o'sha bitta qo'l qo'yganingiz bilan, sizning bitta imzoingiz bilan bo'layapti hamma narsa. Bitta gapirsangiz bo'ldi. Sof savdo taqdim etadi. Men aksizin eng zo'r mahsulot soqolla bo'ladi, bo'ladi barada. Biz bilan nosadi tezda. Ham hamyon bob, ham hamma bob. Men aksizin dur, siz bob. Agarda sizda kechimeda bo'lsa, bizda davosi bor. Tanangizdagi oqdog'lar va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqolingizni chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorningizni yo'qotib press chiqarmoqchi yoki 1 oyda 10 kg ozmoqchi bo'lsangiz, agarda sizda urologik muammolar bo'lsa, unda Sof Savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega.